شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد رمضان آية لردن ينبرن بوشليمس alloh bu oyni sizu bizga va barcha musulmonlarga muborak va mukarram qilsin bu oyda solih amallar qilishimizga chiroyli so'zlar va niyatlar bilan mashg'ul bo'lishimizga o'zi yordam bersin allohima amin o'zimga va birodarlarimga go'zal xulqlardan bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ziynatlangan va targ'ib qilgan sifatlardan biri kamtarlik hislati haqida eslatmoqchiman ey ollohning bandasi kamtar bo'ling payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar olloh taolo menga vahiy qilib kamtar bo'lishingizni buyurdi birov birovga zulm qilmasin birov birovga kibr qilmasin alloh taolo u kishini tavozili va kamtar bo'lishga buyurib aytadi mo'minlarga tavozili bo'ling boshqa bir oyatda sizga ergashgan iymonli kishilarga tavozili bo'ling dedi alloh taolo qur'onda aytadiki muhammad ollohning elchisidir u bilan birga bo'lgan kishilar kofirlarga qattiq qo'l va o'zaro bir birlariga rahmli kishilardir rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashoblariga tavozili bo'lganlaridan u zotni sahobalar orasidan deyarli farqlab bo'lmas edi bir arobiy kelib muhammad qay biringiz deb sahobalardan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni surishtira boshladi sahobalar unga mana bu suyanib o'tirgan oq yuzli kishi deyishdi ya'ni u zot masjidda suyanib o'tirgan edilar o'ta tavoziyli bo'lganlari sababli sahobalardan ajralib turmas edilar u kishiga ollohning salovotu salomlari bo'lsin nabiy sollallohu alayhi vasallamga podshoh payg'ambar bo'lish yoki qul payg'ambar bo'lish ixtiyori berilgan edi barcha payg'ambarlar ollohning qullaridir nabiy sollallohu alayhi vasallamga podsho payg'ambar yoki oddiy banda o'laroq payg'ambar bo'lish ixtiyori berilganda u zot sollallohu alayhi vassallam oddiy banda payg'ambar bo'lishni tanlagan edilar ba'zi payg'ambarlar podshoh bo'lishgan sulaymon dovud va yusuf alayhissalomlar shular jumlasidan ammo ulul azm ya'ni olloh yo'lida eng ko'p mashaqqat chekkan ulug' payg'ambarlar podshoh bo'lmaganlar podsho payg'ambarlar ham banda bo'lsalarda podshoh bo'lmagan oddiy payg'ambarlardan ba'zi jihatdan farq qilganlar misol uchun alloh taolo ala sulaymon alayhissalomga shunday degan edi de. bu bepoyon mol mulk va ulkan saltanat bizning senga ato etgan ne'matimizdir shunday ekan sen undan istagan kishilaringga ber istaganingga berma sen buning uchun hisob kitob qilinmaysan ammo payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi va sallam bu borada chegaralangan edilar u zot o'zlari shunday deganlar men hech kimga bera olmayman. hech kimni ne'matdan mahrum qila olmayman. men sizlarning o'rtangizda taqsimlovchiman xolos beruvchi esa Allohdir. aziz birodarlar tavozeyli bo'lsam obro'yim kamayib qoladi deb o'ylamang <laughs> yo'q aslo <laughs> aksincha ta alloh taolo sizni yuksaltiradi alloh subhanahu va taolo huzurida hurmatingiz ortadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim olloh uchun tavozeli bo'lsa albatta olloh uning martabasini ko'taradi tavozeyli kishini olloh yaxshi ko'radi olloh yaxshi ko'rgach odamlar ham yaxshi ko'radi odamlarga nazar solsangiz o'zlariga nisbatan tavoziyli bo'lgan kishilarni yaxshi ko'rishlarini ko'rasiz o'zini ulardan yuqori bilgan ularga zulm va kibr qilgan odamni yomon ko'radilar shuning uchun ham alloh subhanahu va taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni zaif mo'minlar bilan ham suhbat bo'lishga buyurdi ularni ochiq yuz bilan qarshi olishga amr etdi ibn masud bilol amor said ibn abi vaqqos va boshqa kambag'al sahobalar musulmon bo'lganlarida nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'tirishar edi shunda mushriklar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ana ularni oldingdan haydab yubor tag'in bizlar bilan birga o'tirishga haddi sig'adigan bo'lib qolishmasin deyishdi nabiy sollallohu alayhi vasallam mushriklarning rahnamolari musulmon bo'lishlarini umid qilib ko'ngillaridan shunday fikr ham o'tdi shunda u zotga ushbu oyatlar nozil bo'ldi ey payg'ambar ertayu kech rabbilariga ibodat qiladigan va ollohning yuzini istaydigan zaif bechora musulmonlarni huzuringizdan haydamang ularning hisob kitobidan biror narsa sizning zimmangizda emas sizning hisobingizdan biror narsa ularning ham zimmasida emas agar ularni haydasangiz zolim kimsalardan bo'lib qolasiz biz boy badavlat kofirlar eh olloh ichimizdan marhamatiga loyiq ko'rgan kishilar shularmi deb aytishlari uchun ba'zilarini ba'zilari bilan fitnaga duchor qildik alloh shukur qiladigan bandalarini yaxshi biluvchi zot emasmi ey payg'ambar oyatlarimizni tasdiqlagan mu'min kishilar huzuringizga kelishsa siz ularning salomlariga chiroyli javob qaytaring zero alloh azza vajalla bandalariga rahmat qilishni o'z zimmasiga yozgandir kimda kim jahillik kim? bilan gunoh qilgandan so'ng tavba qilsa va solih amallarda bardavom bo'lsa albatta alloh taolo gunohlarini kechiruvchi va rahimli zotdir yana mana bu oyat ham nozil bo'ldi ey payg'ambar allohning yuzini istab yolg'iz rabbilariga ibodat qiladigan va ertayu kech faqat unga duo qiladigan faqir va bechora mo'min ashoblaringiz bilan birga bo'lishda sabr toqatli bo'ling bu Bo dunyoning zeb ziynatlaridan huzurlanish istagida ko'zingizni ulardan kofirlar tarafiga burmang biz qalbini o'z zikrimizdan g'ofil qilib qo'ygan va xohish havosini hojasining toatidan afzal bilgan qilgan barcha ishlari zoye va bekor ketgan kimsalarga itoat qilmang shuning uchun payg'ambarimiz faqir mo'minlar bilan ham boy mo'minlar bilan ham o'tiraverar edilar u zot sahobalari bilan o'tirar ekanlar ularning boy yoki faqirini ajratmas barchasiga birdek muomalada bo'lar edilar ummat manfaatini o'ylab ko'zlangan vazifaga yaroqliroq kishini boshqalardan ustun qo'yar uning boy yoki kambag'alligiga qaramas ba'zan unday kishi faqir va kambag'al bo'lishi ham mumkin edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam quraysh zodagonlari iymonga kelishlarini umid qilib ularga yuz paytda ko'zi ojiz sahobiy abdulloh ibn umu maktum kirib keladi payg'ambar unga e'tibor qaratmay mushriklar bilan mashg'ul bo'ladilar shunda olloh u kishiga dashnom berib quyidagi oyatlarni tushirdi shunda olloh u kishiga dashnom berib mana bu oyatlarni nozil qildi payg'ambar o'z huzuriga ko'zi ojiz bo'lgan kishi kelganida qovoq solib undan yuz o'girdi siz qayerdan bilasiz ehtimol uning nafsi poklanar yoki unga qo'shimcha ibrat va nasihatlar hosil bo'lar ammo sizdan o'zini behojat sezayotgan kimsaga yuzlanmoqdasiz u o'zining kufridan tozalanmasa sizga nima zarar yetadi parvardigorimiz bu kabi oyatlarni muhammad sallallohu alayhi va sallam ummatlariga yo'llanma bo'lishi uchun nozil qildi shuningdek rasulimiz sallallohu alayhi va sallam tavozili bo'lganlaridan eshak minib yurar qo'y sog'ar kiyimlarini o'zlari tikar edilar oysha roziyallohu anhodan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uylarida nima qilardilar deb so'ralganida ahli ayollarga yordamlashar edilar deb javob berganlar ya'ni u zot ba'zida uy ishlarida ahli oilalarga yordam berar edilar uy ishlarida ayolingizga qarashsangiz nima qilbdi oshxonaga kirib ayolingizga yordamlashsangiz go'sht to'g'rab bersangiz yoki boshqa ishlarda qarashsangiz nimasi yomon nabiy sallallohu alayhi va sallam uylarida ayollariga yordam berar edilar u zot sizlarning yaxshilaringiz ayoliga yaxshiroq bo'lganingizdir deganlar payg'ambarimiz badr g'azotiga chiqdilar o'shanda uch kishi bir tuyaga mingashib ketar edi nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan marsad ibn abu marsad va ali ibn abu tolib roziyallohu anhua bir tuyaga mingashib borar edilar shunda ali bilan marsad rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ey rasululloh tuyaga <tüye> o'zingiz mina qoling biz piyoda ketaveramiz deyishdi u zot sollallohu alayhi vasallam sizlar piyoda ketishga mendan ko'ra quvvatliroq emassiz men esa sizlardan ko'ra ajrdan behojatroq emasman dedilar u zotga allohning salovotiu salomlari bo'lsin nabiy sollallohu alayhi vasallam makkada quritilgan go'sht yerdilar meni nasorolar masih ibn maryamni haddan ortiq maqtaganlari kabi maqtamanglar men ollohning quli va elchisiman xolos o'zingiz odatlangan so'zlarnigina aytinglar toki shayton sizlarni aldab adashtirib qo'ymasin der edilar birodarlarim tavoziy va kamtarlik mo'minlarning axloqidir alloh taolo aytadi rahmonning solih bandalari yerda kamtarlik va og'ir bosiqlik bilan yuradilar aqlsiz johil kimsalar ularga aziyat yetkazuvchi so'zlar bilan xitob qilishsa ularga yaxshi so'zlar bilan javob qaytaradilar luqmon o'g'liga nasihat qilib bunday degan edi yerda odamlar ichida yurgan paytingda kekkayib kibru havo bilan yurmagin chunki alloh taolo har qanday kibrli maqtanchoq kimsani xush ko'rmaydi yana u odamlardan kibrlanib yuzingni burma deydi ya'ni ey o'g'lim odamlarga gapirgan paytingda yoki odamlar senga murojaat qilishgan paytda sen ularni kamsitib ulardan o'zingni katta olib yuzingni burma balki ularga odob bilan yuzlan yuzingni odamlarning yuziga qarat ularga tabassum ila gaplashgin dedi isro surasidagi oyatda esa yerda manmanlik bilan yurma zero bunday yurishing bilan hargiz yerni teshib yuborolmaysan kibru havo va manmanlik bilan bo'y bastda aslo tog'larga yetolmaysan deyiladi demak tavozi musulmon kishida bo'lishi lozim xislat va u payg'ambarlar yo'lidir barcha odamlarga tavozeli bo'ling iymon ahliga yanada kuchliroq tavoze ko'rsating ahli oilangizga tavozili bo'ling ularni past sanamang birodarlaringizda ham past sanamang rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror kishi bilan namoz o'qisalar uni yonlariga turgizar edilar ibn abbosni o'zlari bilan bir safga turgizganlarida u biroz ortga tusarildi namozni tugatganlaridan so'ng ibn abbosga yuzlanib ey ibn abbos nega seni yonimga turgizsam ortga tusarilding dedilar shunda u kamina nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan yonma yon turishga loyiq emas deb javob berdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning haqqiga dinda faqih bo'lgin deb duo qildilar bir qismi mavquf ko'rinishda rivoyat qilingan hadisda nabiy sallallohu alayhi vasallam eng yomon ziyofat boylar taklif etilib kambag'allar chaqirilmaydigan to'y ziyofatidir deganlar tavoziyli bo'ling birodarlarim sahobalar siyratlarini tavoziyliklarini yodga olinglar bir kuni umar roziyallohu anhu arg'umoq otga minadi arg'umoq deb zot tor chopqir otga aytiladi arg'umoqqa mingan payt ko'nglida qandaydir o'zini katta tutish paydo bo'ladi shunda umar arg'umoqdan tushib buni mendan uzoqlashtiringlar allohga qasamki nafsimga tanbeh berish uchun undan tushdim deydi zamonamizdagi ba'zi olimlarning aytishlaricha siz piyoda ketib borar ekansiz sizda ma'lum bir tuyg'u bo'ladi mikroavtobusga minsangiz sizdagi bu tuyg'u qandaydir yuksalganini sezasiz taksiga o'tirsangiz biroz bo'lsada odamlarga yuqoridan qaraydigan bo'lasiz agar mashina o'zingizga tegishli bo'lsa yanada yuqorilaysiz fiat rusumli avtomashinaga minganingizdagi tuyg'u Mercedes minganingizdagi tuyg'udan farq qiladi Mercedes rusumli avtomashina minsangiz odamlarga yuqoriroqdan qaraysiz agar shu narsa sizda kibr paydo qilayotgan bo'lsa ba'zan siz ham umar roziyallohu anhu kabi u kibrni Alloh uchun tark qiling gohida faqir odam uyiga taklif etsa uning chaqirig'iga ijobat qilib tavoziy ko'rsating gohida biror muammosi bo'lgan ayollar yo cho'ri ayollar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yenglaridan tortib ey rasululloh sizda ehtiyojim bor deb aytar u zot esa istagan ko'changizni ayting borib hojatingizni o'tayman der keyin u ayolning hojatiga quloq solish uchun u bilan birga odamlardan uzoqlashar edilar ba'zi rivoyatlarda o'sha ayolning aqli zaif bo'lgani ham aytilgan ya'ni u rasulullohga o'zining shaxsiy muammolarini so'zlar u zot esa uni tinglar edilar ba'zan oysha roziyallohu anhu u zotga ummuzar hadisidagi kabi uzundan uzun voqea hodisalarni gapirar nabiy sollallohu alayhi vasallam esa tavoziy bilan oysha roziyallohu anhoni tinglar edilar nabiy sollallohu alayhi vasallam barcha payg'ambarlar cho'ponlik qilganlar dedilar siz hammi ey rasululloh deb so'rashganida ha makka ahlining qo'y podalarini boqar edim dedilar alloh taolo qur'onda kofirlar tilidan aytadi nega o'zini payg'ambarman deb davo qilayotgan bu kishi taom yeydi bozorlarda yuradi payg'ambarlarning barchalari ovqatlanar bozorlarda yurishar edi buning barchasi ularning qanchalik kamtarin va tavoziyli bo'lganini ko'rsatadi alloh sizu bizga xossatan iymon ahliga ushbu ulug' hislat bo'lmish tavoziylik hislatini nasib qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuh